Xo'p do'stlar, Andijon mashina bozoriga mikroavtobus chiqib qolgan. Ko'ringlar bitta kam. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva metro avtozavodskoya, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Kamdan kam chiqadi bunaqasi, buni faralarini qaranglar, jigarlar. Aka, bu qaysi kompaniya? Kinglong? Kinglong. Yili necha shab buni? 2018 yil ishlab chiqarilgan Kinglong balonlari do'stlar 205 ga 70 15 razmerda. Lekin shu gavdasi kichkina balon taqatgan bu. Zavodskiy. Diskalari ham do'stlar zavodskiy. Endi shapkilar osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar avtomat korobka, mexanika desanglar mexanik korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydavorasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus, barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizni mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar, 30 minut daqiqada olib ketinglar, o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Qarang aka, bu 10 kishilik. 10 kishini o'z bag'riga oladi jigarlar. Oldiga, orqaga, xullas tonirovka qilib qo'ygan, bunda yo'q ekan-a, bormi yo? Bunda yo'q. Demoqchi bo'lganim, bor. Otkichi qanaqa buni? Otkichi 122 ta otkichi. Abiyomi qanaqa? 1.6 motor. 1.6 motor, atmosferni, gaz o'rnaydi, gazi bor. Gaz o'rnaydi. Propanam o'rnatsa bo'laveradi. Bo'laveradi, metan gazlarni o'rnatib qo'yganmiz. Propanlarni ham o'rnatsak bo'laveradi. Orqa tomonlari mana sizlarga do'stlar ko'rinishi. Aka, 11 ta odam sig'adingiz bunga? 11 ta shofer bilan do'stlar bemalol olib kirani qilsak bo'laveradi. Sidenglar ham kapitanskiy sideniya ko'rinishlari mana. Pollarni ham linonumlar qilib qo'ygan do'stlar. Orqa tomon, yon tomonlarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi, holati. Soatiga 190 km yuradi do'stlar. Patalki qismlarini ham ko'rib turibsizlar holatini. O'tadi. Damas to'ram deb ko'rasizlar jigarlar bular. Gap yo'q. Motor hadoy yaxshimi buni? Nech pul deyapsiz o'zi? Hozir men kelmasimdan oldin hech kim yo'q edi do'stlar. Men keldim, xaridor keldi. Aka, stulga tegmasmikin? Chep. Tegmaydi, shekilli. Orqasi Mahmudjon qanaqa ekan deganlarga mana manaqa do'stlar. Damazi sal kattaroq ekanda bu. Sal emas, normalniy katta ekan. Xullas 11 kishini oladi ekan. Buni sizlar Damaz 4 deb qo'ysalar ham bo'laveradi deganlar. Nech pul deyapsiz boy aka buni? 13500 kami bor. Variant barter, bank. Devo bo'lsa do'stlar, kelishaveramiz, bemalol telefon qilaverasiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Hamma har xil qilyapti. 10 ming ham qilyapti, 10 ming ham qilyapti. Aha. 11 ming ham qilyapti, hamma har xil. Nasib xudo xolisi, nasib qilganga sotamiz aka. Lekin naqd puli bo'lsa, konkret berasiz buni. Konsenerlari bor bo'lsa kerak buni. Konsenerlari bor do'stlar. Gidravlika, airbag, xullas hamma yo'g'i bor. Olas, minas. Malibu bor. Yo'g'i? Ana akalar. Salonlarni ko'ringlar. Nima bu? Malibu bor. Kattagina barlari bilan. Konditsioner. Hamma joyi. Bo'laveradi aka, telefon nomeringiz? 93-lik. 93-lik. 911 1977. Bo'l, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, telefon qilamiz, bemalol mana sizlarga Damas 4 deb ko'rasizlar, so'raganlarga mana jigarlar. Kinglong degan mashina kelib qolibdi. Qani endi o'zimiz Damaslarga keldik jigarlar. Chotki qilib Damaslardan ko'rsataman. Qo'shpayim shapim bu reklamaga? Qo'shpayim. Nechi yili? 2011. 11. Kraskasi qanaqa buni? Getnosi bor, ozgina yetkazsizlar. Getnosi bor, u yerda bu yerda. Yurgani chaki? 573 ming yurgan, afshipka qilingan, patologlar ko'rib turibsizlar holati. Linonim chexol do'stlar. Motor hadoy joy-joydan. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Mosada oshi yo'q. Benzinga yuradi. Hadovlar joy-joyda.
benzin biladi dostlar. Hadi oyları joy joyda. Samama balon. Orqa tomonlari mana sizlarga ko'rinishlari. Afshipkalar qilingan jigarlar. Poli chukam deganlarga pollari mana. Akalarim xudolasi. O'ta zo'r ukam demoqda. Yorug'i yo'q. Gap so'z yo'q. Nech pullar aytayapsiz endi? 5000 dan o'tib beramiz. 5000 dan o'tib beramiz. Akalar 5000 dan o'tib beramiz. Variantga qachon berasizmi? Bozor qancha qilyapti? Beriyat, turiyaram ya biya. Nomeriz? 91. 91. 485. Aha. 1833. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Buchi bushib. Qo'shib qo'yaymi? Mana 15 pul beryapti. 2011 5000 kam bor ekan, qaysini? 2015. Uni 13500 kam bor deya. E, naqd puliz bo'lsa, undan ashi o'tib beradi. 1000, 1.5, 2000 gacha o'tib beraveradi. Xo'p do'stlar, davom etamiz. Xullas 2011 bor ekan bu yerda 5000 kam bor dedi. Boy aka, buni cho qo'shib qo'yaymi? Nechi yil? 2007. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 50-60%, 40 bulog'i yo'q. Oldi orqa yaxshimi? Motor zo'r. 40 bulog'i yo'q, muz karobka motor zo'r. Zigzaglari qanaqa aka? Muz tovoz yo'q, muzda? Yo'q, yo'q. Benzin yuradimi? Benzin yuradi, propan ham metan. Любой yuk yurgiz o'ramiz deyapti mana. Bemol telefon qilasizlar. Dokumenti ham сразу o'sha notar sanishga gaplashib o'ramiz, konkret qilib jiganlar. Mana sizlarga qo'rqmasdan, cho'chimasdan pollari ukam deganlarga pollari. Hop! Hop, o'ng tomon, tepa tomon, afshipka do'stlar, chap tomon holatlari. Nech pullar aytayapsizlar aka? 2.5 ozgina ekanmi? Variantga beringlar. Yo'q. Bozor qancha qilyapti? 2100. Ha, 3000 mi? 3100 qutta bozor do'stlar. Murojaat qilamiz. Ya molim bor, qo'yim borga qo'yib bersiz kerak birar hafta. Birar hafta do'stlar qo'yib beramiz. Sinab, netib, haydab olaveradi. Nomeringiz aka? 93. 93lik. 440. 440. 84-21. 2700-3500 kam bor. 3100 ga berilmadi. Voy dod bratlar, olib ketinglar meni. Buchi boy aka. Nima so'layapman? Xo'p. Xo'p, akalar, telefon qilamiz, aloqaga chiqamiz. Nechi yilingiz? Damas 1 so'raganlarga, do'stlar, 97-yil ishlab chiqarilgan, yana bitta Damas 1, balonlari 12 akalarim, orqaga tonirovkalari qilingan, linonim polik, akalar chexol, ichki salon, holatlari, afshipka do'stlar, patolog qismlari. Stokerlarni ham ko'ryapsizlar do'stlar, bemalol murojaat qilamiz. Akalar, linonimlar qilingan, patalkilarni ham ko'rinishlari. Tonirovkalar ham do'stlar qilingan. Gazini bosaverasizlar. 12 razmer balon, orqa tomonlari mana sizlarga holatlar. Boy aka, mosti qanaqa buni? Mosti ozroq bor. Hadoy garobkalarichi? Mana ham yaxshi. Motor rasxoti bormi? Motor rasxoti. Nech pul deyapsiz? Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling, ehtiyot. 2.5 dan o'tib beramiz. 2.5 dan o'tib beramiz. Bozor qancha qildi? Bozor 2250. Nomeriz? Sanjar nomer qani? Ayting nomeriz. 77lik. 77lik. 262. Aha. 0151. Bozoringiz bersin. Bu damas nech pulga sotilibdi? Damas so'ramadim. Zaynalashdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Necha aka yili buni? Yana bitta do'stlar, Damas 2007, rangi oppoq, tonirovkalari qop-qora. Charm xub balon, metan gazlari bor. Kraskasi qanaqa? Oldi orqa yaxshimi aka? Kaltay, paltay, shaltaylar yo'g'i? Yurgani 217 mingda. Menimcha qatib qolgan do'stlar, afshiklar qilingan, patologlarni ko'ryapsizlar, nima qilingan? Most ovoz bormi aka? Hadovlarichi. Most korobka motor zo'r, hadovlari zo'r do'stlar. Minarmonga chiroyli qilib beraman ekan bo'lmoqda. Tonirovkalar qilingan, balonlari mana sizlarga. Orqa tomonlari ham mana holatlar. Bemalol bosaverasizlar. Akalari. O'ng tomondan chap qismlari. Tepa tomondan jigarlar. Chap tomondan holatlar. Salonlarimiz, pollar. Xullas kelishib chiroyli qilib beramiz demoqda. Nech pullar aytayapsiz aka buni? 4200 kamini qilib beramiz. Variantgachi. Bankga beramiz. Bozor qancha qilyapti? 38-37.5 puldaki bozor kuni 3800 3750 ga berilmayapti do'stlar. Nomeringiz?
77'lik, 277, 0171. Böyle de ki, bazar izlersin. Sağ ol. Hekeler, gün ısıp gitti yo. Anca kızıp gitti gün böyle, 20 gradis öp gitti cigerler bana. Hekelerimiz somsalarda, öde geçerse mi hepsi mi? Suklarda satıp oturuş bu cigerler. Hop. Hoca ki bunu çok hoş bir reklama gel. Yetiyle. 2005, Damas 1. Kanaka bunu kraskalar kaltaylar hoca ki. Üstü yengil sepilgen. Muslari yaxshi mi? Yaxshi muslari. Hada voy korobkalar. Yaxshi. Zigzaglari chamak. Yaxshi zigzaglari. Yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Andijondaki. Andijon. Benzin yurmasa kerak. Metan. Propanam. Yuraveratgan. Xullas, ko'chada qolmaysizlar ekanda, garochi. Metan, propan yuraveratgan liboyga. Propan tugasa metanga, metan tugasa propanga qarsillatib o'tib dosa. Ön tamamdan ama nasıra görünüşleri, halatları, çöpleri. Tepe tamamdan dostlar halatı, çap tamamdan afşıklar kalınca. Neç bunlar hadi yapsın indi bunu ama ki? 3700 gelişleri biramız. Variant kaç birası mı? Variant ki yok. Bozor kaç akıl ya? 3 keçe surat. Dostlar 3000 geçe bozor kıldı, berilmadı. Bemol ol telefon klaslar, şarayke kırıp, op ketasızlar akıları. Alo qiga, chiqib o'yraylar. Chiqaveringlar. Nomeringiz amak? 88 010 010 1007. 1007. Akalarim telefon qilib olib ketamiz, bosorasi. Klubni necha pul biratishga? 20 000. 20 000 jigalar Andijonda klubni sotilyapti. Bosoring. Mana yosh bo'lib turib pul topyapti. Qadamaqa yuraveras. Bo'chi bo'shab, boshpaymi? Necha yil? 17. 17? Ye. 56 ming yurganmi bu? 56 ming. Qatib qolganmi tablo? Ha, yo'qlar, umuman. To'xtab qolgan 2017 qaymoq rang. O'zinikimi? Bemol tekshirib olaveradi. Kraska qanaqa aka? Kraska bir 20-30% bor, yer berdi petnolari bor. 20% 30% kraska bor, u yerda bu yerda petnolari bor jiganlar, bemol telefon qilib aloqaga chiqa olasiz. Motor hadavoych yaxshimi? Zo'r, motorlar ochilmagan, mosta dovush yo'q. Aha. Zor davuşu yok, açılmayın. Nasıl davuşu yok? Karabka zor dostlar açılmayın. Rastgutlar yok, maşının uzun nomide. Bemol telefon klaslar, salonlarımız, halatları, ortotomon, patologlar. Dolu uğradı ki, benzin gaz yuradı. Yuradı. Benzin gaz dostlar yuradı. Tutta balonlar yangi koyup koyulgen dostlar. Ortotomonlar çıkam degenler ki, ortotomonlar ne bana? Açın çıbırat. Onlarını bizi kursatıyor. Hayırlı ki de ki maşını? Calakuduğdu maşını, sana dostlar. Limonun polları dolu sükken bir hecolatı yaptı. Oğlatı. Hazır hamma pul kamba hollarda ayo kem. Neç pul bu aki? 5800 kamı bor. Vereyim variant ki. Variant bu meydan variant? Bank en kamı neç pul bölüş kiri? 2000? 2000 bölüş kiri. Bazar neç pul kıl yaptı aki? Nomeriz. 50 ili. 50 ili. 010 1183. 1183. Akalarım telefon klaslar. Hala oğaya çıkıp olup gitmemiz. Akal bazarız versin. Sağ ol. Tamam dostlar. Telefon klaslar. Dolar kursuna aitti. Hop. Kattıklar. Kattıklar. Nime gel. Narlar çişi yaptı. Hullar suda olası kilo uğraslar. Akalar bu yağı. Bonus. Bonus olup gitti ya. Ha muhakem arzon beri var hemen de. Soru mekem. Yapırıp koyun yanında ki nar tüşküsüyle, kafiyatıyla tüşkütmezsin. Neçi bu neyli? 2009. 2009. Kraskası ne ki? Üçte detallı kraska var dostlar, kosmetikalara var. Tanirovka arkalengen balonlarımız var nasıl dedi? Ling long. Şimdi bu ayı balonu pulundan öt verirseken, çötki yıkılıp. Yürgeni kan çeke bunu? Yürgeni çi yürgeni? Yürgeni dostlar 831 bin. Linonim qilingan, polilar tashalgan, chexol bar, afshipka, patolog dostlar, stoykalarimiz ukam deganlarga, stoyka holatlari, eshiklarini ham ko'rinishlar. Inshaalloh do'stlar telefon qilaverasizlar. Mustovozi bormi? Yo'q. Hadoy korobka? Ham yo'q o'zi. Motor rasxodlar? Yo'q. Ham yo'q chotki. Bemalol telefon qilaverasizlar. Benzin gaz yuradimi? Gaz. Gaz do'stlar. Benzinga yuradigan ham qilib beraveramiz. Avtomashina mana sizlarga holatlari. Gap yok. Neç pul deyiz bunu hake? Bunu tur yarım mı? Bank kimiyimiz variant keberi uğrama. 2,5 bin pulu var ya. Aha. Bazar kanca kılıyor?
Bozor 39'dan 4150 gecha qildi. 39'dan 4150 gecha qildi. Endi 3.5 ga ham so'rayapti, lekin. Aha, aha. Ular bozorda qancha bilmaydiganlar. Bo'ldi, gap yo'q. Chiroyli qilib cho'tka qilib berasiz-da. Xudo xolasa, ha. Shunaqa bir 2000-2500 puli borga variantga o'zim nomimdan chiqib uradi. Nomeringiz? 33lik 050 7908. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Aka, telefon qilamiz, aloqaga chiqib ketaveramiz. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlarim, mana sizlarga keyingi qatorga ham o'tdik, chiroyli qilib egalardan cho'tki qilib ko'rsataman aka jonlarim. Har doimgidek sizlar like ni gumbillatib bosib bersanglar bo'ldi. Qolgan hamma narsasini aka menga qo'yib beringlar. Narxlarni sindirib imkon qadar cho'tki qilib aka qilib beramiz. Necha buning aka? 13. Kraskasi qayerda? Kraskasi kapot kilolari bor. Yurgani qancha buni? 143,000. Most. Hada o'ylari cho'tki. Salonlarimiz mana do'stlar, sizlarga ko'rinishi, holati. O'tiribsizlarmi sizlarda? O'lkamizda yoz keldi. Do'stlar. Benzinga yuramı bu? Yurgizsa bo'ladi, tonirovka qilingan do'stlarim, orqa tomonlari ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Gazini bosib telefon qilasizlar jigarlar. Bemon o'ng tomon choklari, depo tomonidan holatlari, afishkalar do'stlar, chap tomonidan holati. Aka, qancha buni narxi? 5000 narx aytibdi. 5000 narx aytibman, kelishamiz. Bozor necha pul qildi? Bozor qilyapti. Qilyapti. Telefon nomeringiz? 88lik 165 67 07. Akalarim, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz jigarlar, murojaat qilaverasiz. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Mana do'stlar, men yerda ham bo'lyapti bozor, qarochi. Bozor xudo xolasa yaxshi. Bunichi buni. Boy aka, buni qo'shib qo'yaymi? Nech pul o'zi? 4.5. Yillichi? 2009. Bozoringiz bersin. 2009 4.5 ming kami bor ekan do'stlarim. Stullar mana sotilyapti, taqsirlar. Nechi yili? 99. Arzon qilib berasiz. Kaltaya qanaqa buni? Kaltaya bir yon boshida. Bir yon boshida bor do'stlar. Qaysi yon boshida? O'ng tomonda bir yon boshida bor. Motor, hadavoy, korobka, zo'ri. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Salonlarimiz ham bitta ko'rsataman sizlarga. Holatlari, ichki salon, kataloglari do'stlar. Bosuvrasizlar gazni.